Вы сейчас сказали про проведение форума молодежи. 30 июня у нас отмечается День молодежи в Узбекистане. Скажите, в каком формате в этом году президент обратится к подрастающему поколению? Спасибо. Спасибо огромное. Как вы знаете, в 2017 году глава нашего государства принял решение об учреждении отдельного Дня молодежи в Узбекистане. И это 30 июня. С начала своих первых дней на посту президента Республики Узбекистан уважаемый президент Шавкат Миронович Мирзиёев уделяет огромное внимание гармоничному развитию нашей молодежи, обеспечению их прав. Как вам известно, по линии Организации Объединенных Наций Узбекистан продвигает проект Конвенции о правах молодежи. Сейчас мы совместно с нашими зарубежными коллегами работаем над резолюцией о правах молодежи, и те меры, которые принимаются в Узбекистане по вопросам гармоничного развития молодежи, они очень высоко оцениваются со стороны крупных международных организаций, а также наших партнеров за рубежом. Говоря о мероприятии, которое состоится 29-30 июня, это мероприятие, оно организовано в рамках года текущего, который называется годом молодежи и укрепления здоровья населения. Мероприятие, о котором я сказал выше, форум молодежи и студентов Узбекистана, состоится в двух форматах, в онлайн и в офлайн. И мы планируем, что уважаемый президент Узбекистана примет личное участие в одном из мероприятий, которые запланированы на 30 июня в рамках форума молодежи и студентов Узбекистана. Джохангир Алимов, съемный телеканал. Ассаламу алейкум. Ma'lumki, oxirgi vaqtlarda qo'shni Afg'onistondagi vaziyat tobora jiddiylashib bormoqda, ayniqsa oxirgi 2-3 haftada. Xabarlarga ko'ra, Afg'oniston va Tojikiston chegarasidagi bir nechta hududlar Taliban harakati tomonidan qo'lga olingan haqidagi ma'lumotlar bor. Bundan tashqari, O'zbekiston bilan chegaradosh bo'lgan Balx viloyatidagi 6 ta tuman ham Taliban qo'liga o'tgani to'g'risida ma'lumotlar bor. Ushbu vaziyat bugun O'zbekiston hukumatini qay darajada tashvishga solmoqda? Umuman qanday baholaydi O'zbekiston hukumatı qo'shni Afg'onistondagi bugungi vaziyatni? Katta rahmat savolingiz uchun. Xabaringiz bor. Demak, Afg'oniston Respublikasining shimolida bo'layotgan voqealar bo'yicha Tashqi ishlar vazirligi O'zbekiston hukumatı va O'zbekiston davlatining rasmiy pozitsiyasini shu yilning 24-iyun kuni tarqatdi. Mana shu pozitsiya doirasida mana shuni aytishim mumkinki, albatta Afg'onistonda rivojlanayotgan hozirgi vaziyat O'zbekiston davlati va hukumatini xavotirga soladi. O'zi umuman olganda, hurmatli prezidentimiz oxirgi 4 yil, 5 yil davomida Afg'onistonning rivojlanishi, Afg'onistonga barqaror hayotni qaytib kelishi bo'yicha juda ham ko'p sa'y-harakatlarni jahon hamjamiyati bilan birgalikda amalga oshirdilar. 2018 yilda xabarimiz bor, Toshkentda Afg'oniston masalalariga bag'ishlangan ilk yirik xalqaro konferensiyalardan biri bo'lib o'tdi. Bunda Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani qatnashdi, Yevroittifoq vitse-prezidenti Federika Mogerini qatnashgan edilar va mana shu konferensiya keyinchalik Tolibon va Afg'oniston hukumati munosabatlarini qandaydir yangi bir darajaga chiqadigan jarayonning boshlanishiga asos bo'ldi. Bundan keyin bir necha bor, demak, yirik tadbirlar o'tkazildi, Qatarda bir necha bor uchrashuvlar o'tkazildi va afsuski mana oxirgi paytlarda bizni kuzatayotgan Afg'oniston shimolidagi ziddiyatlar bu avvalambor endi hammamizga ma'lum Amerika qo'shinlarining Afg'onistondan chiqib ketishi bilan birinchi navbatda bog'liq bo'lyapti va u yerda bo'layotgan bu disbalansdan biz albatta xavotirdamiz, chunki Afg'oniston biz uchun begona davlat emas. Oxirgi 4-5 yil davomida aytganimdek, Afg'onistonni barqaror rivojlanishi uchun juda ham ko'p sa'y-harakatlar qilindi. Shundan kelib chiqqan holda aytishimiz mumkinki, albatta ixtilofdagi barcha tomonlar qandaydir murosaga kelishi kerak va bu ziddiyatni yana ham kuchayib ketishini oldini olish kerak. Bundan tashqari gap Afg'onistonning demak aholisi haqida ham ketyapti va ilk navbatda aholi ichidagi demak yo'qotishlarga barham berish kerak. Xabarimiz bor, mana 23-iyun kuni ilk bor 53 Afg'oniston fuqarosi va harbiylari chegaramizni buzib o'tishga harakat qildi. Demak, bundan keyin ham
mana shu bugungi kunga bo'lgan davr ichida bunaqa harakatlar bir necha marta amalga oshirildi. Oxirgisi shanba kuni bo'ldi. Lekin shu bilan birga biz demak o'zimizning milliy qonunchiligimiz va xalqaro normalardan kelib chiqqan holda bular bilan tegishli surishtiruv va tergov ishlarini amalga oshirib, bu Afg'oniston fuqarolari bilan ularni barchasini o'zining respublikasiga qaytarib jo'natib yubordik. Bu borada O'zbekiston chegarasi daxlsizligi hech qanday shubha ostiga qo'yilmasligi kerak va umuman olganda mana yaqinda bo'ladigan markaziy janubiy Osiyo o'zaro bog'liqlik masalalariga bag'ishlangan konferensiyada ham 15-16 iyul kunlari biz Afg'onistonning keyinchalik rivojlanishi qay yo'sinda bo'ladi, uni savdo, iqtisodiy, transport, logistika salohiyatini qanday rivojlantirsak bo'ladi va umuman olganda mana shu barcha harakatlarimiz qanday qilib Afg'onistonga barqaror hayot qaytib kelishiga yordam beradi degan mavzularda, demak, Afg'oniston rahbariyati, Pokiston rahbariyati va hamkor davlatlardan keladigan bir qator tashqi ishlar vazirliklari bilan mana shu masalalarni muhokama qilishimiz rejalashtirib qo'yilgan. Afg'onistondagi ziddiyatda va uni yechimini topishda O'zbekiston jahon hamjamiyatining boshqa davlatlari singari keyinchalik ham ko'makchi sifatida bu jarayonlarda ishtirok etadi. Lekin shu bilan birga bu masala, bu muammolar albatta Afg'onistonning o'zining ichki ishi va bunda qanaqadir tashqaridan bosim yoki qanaqadir afg'on xalqiga g'ayr bo'lgan fikrlarni o'tkazish bu albatta noto'g'ri. Umid qilamizki, ziddiyatlar tez kunda o'zini barham topadi. Said Nasir Usmonov, O'zbekiston 24 telekanal muxbiri. Bugundan Toshkent shahri qizil hududga kiritildi. Umuman poytaxtimizda, ya'ni bugundan boshlab karantin qoidalari yanada kuchaytirildi. Shu o'rinda mazkur epidemiologik holat prezident kun tartibidagi tadbirlarga ta'sir qilishi mumkinmi? Katta rahmat, o'zlaringiz kuzatib boryapsizlar. Haqiqatda ham dunyoning boshqa davlatlari singari O'zbekistonda ham koronavirus bilan bog'liq bo'lgan epidemiologik holat o'zgarishni boshlayapti. Salbiy tomonga, afsuski, va buni chorasi, preventiv choralari sifatida mana Toshkent shahrida demak qo'shimcha chora-tadbirlar 28 iyundan 12 iyulgacha amalga oshirish rejalashtirilgan. Bu O'zbekiston Respublikasining koronavirusni kirib kelishi va tarqalishi bo'yicha maxsus komissiyasining taklifi bilan amalga oshirildi. Bu yerda gap qandaydir Toshkent shahrida vaziyat juda ham koronavirus bilan bog'liq bo'lgan vaziyat juda ham keskinlashib ketganida emas, balki preventiv chora sifatida. Ya'ni yana ham ko'p fuqarolarimizni kasallanishini oldini olish maqsadida bu qat'iy choralar kiritilyapti 2 hafta davomida va o'sha o'tgan brifingdagidek bugun ham men mana shu imkondan foydalanib hurmatli vatandoshlarimizdan barcha sanitar, gigiyenik, epidemiologik qoidalarga rioya qilishlarini iltimos qilib qolardim. Bu avvalambor masofa saqlash, demak, niqob taqish va antiseptik vositalardan foydalanish va umuman olganda Respublika komissiyasining barcha tavsiyalariga to'la qonli rioya qilish, chunki bu ofat bilan hazillashib bo'lmaydi. Buni juda ko'pchiligimiz o'zimizning oilalarimiz misolida ham ko'rdik. Demak, prezidentimizning jadvallariga keladigan bo'lsak, hurmatli prezidentimizning huzurlarida bo'layotgan barcha taqdimot va yig'ilishlar Respublika maxsus komissiya ishlab chiqqan tavsiyalarga muvofiq amalga oshiriladi. Sanitar, gigiyenik, epidemiologik nuqtai nazardan barcha qoidalar o'z joyiga qo'yilgan holda o'tkaziladi. Endi bu hafta albatta biz mana shu Respublika maxsus komissiyasini bergan yangi tavsiyalardan kelib chiqqan holda epidemiologik vaziyatni rivojlanishiga qaraymiz va qandaydir o'zgarishlar hurmatli prezidentimiz jadvallarida bo'ladigan bo'lsa, aynan epidemiologik vaziyat bilan bog'liq bo'lgan bu haqda sizlarni xabardor qilamiz. Rahmat.